Assalomu alaykum qarni oilasi, yaxshimisiz sizlar? Bugun sizlar bilan birgalikda 25 minutlik opening kes qilamiz va M16A4 yangi chiqdi hozirgina, shuni ham opening kes qilib ko'ramiz. Qani ko'ramiz. Yangi oruj necha minutga chiqadi yoki yo'q? Bugungi videorolikda ko'rishingiz mumkin. Demak, biz videoni boshladik. Xo'sh, sizda PUBG account bormi va uni sotmoqchimisiz? Yoki ishonchli tarzda PUBG account sotib olmoqchimisiz? Unda Telegramdagi kardinal chiziqcha savdo kanalimizga kiring. U yerda 100 ming so'mdan boshlab 100 milliongacha akkauntlarni qidirib topishingiz va ishonchli tarzda sotib olishingiz mumkin. Kardinal chiziqcha savdo ssilkasi kommentariyada bo'ladi. Kiramiz, PUBG akkauntimizni ishonchli tarzda sotamiz yoki sotib olamiz. Xo'sh, bola opening ham boshlaymiz. Davayche M16A4 ko'rinishini ko'ramiz laboratoriyadan. Birinchi o'rin shunaqa, ikkinchi o'rin shunaqa, tam normalni va uchinchi o'rin shunaqa va kilchat a flowy urbin. Fulksela legendarniy oruja bo'ladi, o'zi epicheskiy oruja. Chiroyli, ani urotskiy emas, tam taksi bi normalni, o'rtachadan azgina pastroq. Bilasizlarmi, to'g'ri informatsiya beraman. Bu shaxsan menga buni kilchati normalidan ozgina pastroq. Ochib ko'ramiz, ya'ni hozir ko'ramiz informatsiya uchun men sizlarga necha yuzga chiqib beradi yoki omadli omadsiz kesmi, nechta material beradi. Bugungi opening kesda ko'rishingiz mumkin. Xo'sh, propustit. Ochiladi, ochiladi. Ano mini kristal qo'shib zo'r qilishibdi, lekin gap yo'q. Va bola, mana shu yerda to'xtatamiz. Bir podpishkimiz, ya'ni okamiz kardinal mana akkauntimni open case qilib bering deb akkauntlarni topshirganlar. Hozir o'sha akkauntni open case qilib ko'ramiz 15 minutga va qaytib o'zimizning akkauntimizga qaytib, mana shuni ochamiz. Ya'ni biz obnachilarimizni hurmat qilgan holda birinchi u kishini profillarda open case qilamiz. Ketik. Xo'sh, qarni oilasi, bu profilimizda 16 ming bor. Sherzod akamizga kattakon rahmat. Profillarni ishonib topshirganlari uchun birinchi bo'lib ultimate kostyum ochamiz va qolgan yusiga material olamiz. Akani ko'ramiz, necha yusiga nechta material bizga beradi yoki yo'q. A, rukzak. Vremeni yetgancha men anaqa deb o'ylabman, korochano. Polnistiga beryapti deb o'ylabman. Davay, ana ultimate anaqadan chiqarib yubor, shunda ham sotib olmaylu. Zo'r bo'lardi, lekin borku o'zidan berib yuborsa. Va yana parashut. Xo'sh, men hozir taktikalar qilyapman. Taktikalar qilayotgan joyimni kesib tashlayapman-da, ya'ni sizlar vaqtingizni o'tkazmaslik uchun mana shunaqa propustit-propustitdan tik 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 ochib tashlayapman. Bizga yana bir cel berdi. Vo, rahmat, bita olmay. Uzr, ekranim qora ketib qoldi. Uzr, uzr, uzr. Mening ekranim qora ketdi. Ana iPadim qizib ketyapti. O'tkizsanglar bo'ladi iPadimga. Kesanglar, men kiyimlarni chiroyli dazmollab beraman. Vo, 4x berdi. Amiyorga vaqshi, lekin mana profilimga lekin bermagan. Mana shu 4x bor-ku. Davay, tik. Parashut, parashut, parashut. Va, buncha ko'p narsa. A, bizga rukzakni ham kerak, rukzakni ham berib yuborsang vaqti zo'r bo'lardi. Davay, bunda bitta propustitni yoqamiz. Propustit bilan bum! Biz o'sha 400 marta aylantirdik. 400 marta, ana biz emas, endi akamizni o'zlari aylantirib qo'ygan ekanlar, hozir biz aylantiryapmiz. Biz o'sha 7000-ga ochib bo'ldi, lekin bizga ikkita almazik berdi. Bolalar, qaranglar, qaranglar, qaranglar. Bitta kata almazik, ikkita kata almazik. Ko'rasizlarmi? Ikkita kata olmazik, bittalikni anaqasida zo'r, lekin zo'r. Rahmat va yana bir bor rahmat. Zo'r, vashe zo'r, lekin maza qildim. Bizga 6 ta olmazik kerak bo'ladi ultimate olish uchun. Biz yarmini yig'ib bo'ldik uje. Chu, maska! Kardio oilasi, biz maskani oldik. Dotlamayman, dotlamayman hozir. Vashe dotlaydigan anaqa vaz vaqtimiz. Shu joyda like, bitta obunachani bosib qo'ysanglar, men juda ham xursand bo'lardi. Mana shu videoda 15 mingta like qilib tashlaymiz bolalar. Biz uchun oson narsa-ku 15 ming like. Nima? 15 ming like bolalar. Katta narsa. Yana maska. Olmazik bo'lar ekan maskani bersa. Yaxshi, yaxshi bolalar, lekin mana shu joyda endi like, obuna, podpiska hammasini bosib tashlaymiz bolalar. Men cho'zib barxtni open case. 2 marta podrad maskani berib yubordi. U maska esa anaqa bo'lar ekan, короче, almazik, zato almazik. Bizda to'xtanglar, biz anaqani oldik, короче, вот. Mana bu yerga kiramiz, ikkita dona mana bundan sotib olamiz. Biz уже 6 ta yig'dik bolalar, вот mana. Rahmat. Ya, всё, 6 ta yig'dik. Ultimate olishimiz kerak, plus ultimate olishimiz kerak va rukzakni ham olishimiz kerak. Rukzak uchun yana bitta dona kerak. Давайте yana bitta dona berib yubor. Shunda popratski, bratanchik, bitta o'z Voo, gap yo, lekin nimadirlar berib tashlayapti, lekin bor-ku. Voo, zo'r. Nima ovoz chiqmadi?
Yani bir de dona kat almazdik babuk. Yani bir de ot все берді. Берді, берді, бола қарайлы. Бум! Во, мана. Yes. Biza bolli. Mana ultimate olamizni. Что за пархни ultimate? Assalomu alaykum, братанчик. Va rukzakini ham olamiz. Во, gap yo. Всё. Bolalar biz bu yerdan hamma narsani oldik. Nima bo'lsa hammasini oldik. Mana bitta mana bu katta ya'ni bitta ortiqchasi bilan bola mana. Ortiqchasi bilan ya'ni bitta ortiqchasiga bitta material sotib olaman mana. Material kerak bo'ldi. Buncha baqiradi. Bu buncha baqirasan, bratan. Endi bu yerdan chiqib qolgan yusiga material olamiz. Xo'p, olgan narsalarimizni men bu narsasini yechib tashladim. Taktikalar qilib tashladim-da, u joyini men kesib tashlayman videoda, chunki vaqtingizni olmaslik uchun. Mana o'zi bolalar, mana maskasi qani endi uni? Bolalar maskasi qani? Maskasi shlemida bo'lar ekan. Buni qaraylar. Choza shlem bu maska emas, bu shlem ekan bolalar. Qani ikkinchi o'rgan. O! O! Bu maska emas, bu shlem. Choza open case bu nima bu? Mana rukzaki bu, mana bolalar full set. Full set. Amerni ham qo'liga olamiz mana. Ameri ham bor bolalar. Endi material teramiz, material uchun qaysi case yaxshi? Davay mana bu case dan boshlaymiz va bolalar, ekranim yana qora ketib qoldi. Men perexodnikimni o'zgartiraman deyman, u esimdan chiqib qoldi-da. Ana havo issib ketayotgani uchun ana perexodnik ham issib va bizga bombochka berdi va ещё ontalik va propustit. Davay bitam, oruja. Endi etmoqchi edim, oruja berdi. Etkenim üstüge berdi. Ettim mi fiyo? Aruja bolle. Ettim mi fiyo? Zor lekim. Kardiyanı omatli yopayın kesige kuş kepsili. Hoş. Ultimate, maska, aruja, material tam. Narsalani normalni olduk. Ooo. Zor kimini berdi. Trolli kimini berdi. Davay. Yisho. Propustit. Davay yani anu. Demek deydi. Drabashkan yan beri var. Vo yani bir tek kim berdi. Fakat maşerge kep kim. Kim mini beri var. Siz olsun am. Xo'sh, deb yo'rda nima beradi? Buncha ko'p narsa qo'shib tashagan, tam garantiyamidan abadoq, vobshe gap yo'q. Xo'sh, bu yerdan 120 yusiga mini material sotib olamiz. Bitta dona berdi, bitta dona. Nu, qanaqa bir. Pavak, xo'p, bu yerdan davay chiqaryakni ochib ko'ramiz. Bu yerda material zo'r berib o'tdi, esingizda bo'lsa. Davay chi material. Oo, kimidan boshlan. Bu profilda kimni zo'r berar ekan lekin. Vo Choza open case yaxshi lekin birinchi o'ntalikni o'zida rukzak bilan kimni oldik? Kim skin zo'r berar ekan? Voo! Zo'r, zo'r, zo'r lekin mashinani ham oldik. Yana bitta kim o'sha повторка, tam kim anu aruja materialdan tashqari qolgan kim mashina hammasini zo'r berar ekan. Shlemni ham berib oldi, ko'rasizmi? Zo'r, zo'r, yaxshi, yaxshi. Propustit. Tirin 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 aylanadi aylanadi va hech nima bermaydi. Garantiyaga ham keldik. Bu oxirgisi va bizaga yana shlem. Ana 2 martadan berar ekan-da bu profilda hamma narsa. Xo'sh, davay bu yerdan material ber. Yo'q, choza kraska. Vobshe gap yo'q. Qolgan 100 ultimate ochamiz. Ana u mini anaqalardan 50 ta bo'lsa agar akamizga baribir anaqa sotib oladilar. Material bitta sotib oladilar. Bizaga Вот. 27 ta bo'ldi. Mana mini material o'zlari yana aylantirib 50 ta qilib material sotib oladilar. Bu yerda kiyimlarni ko'ryapsizlarmi? Hamma kiyim oldik. Bu yerda qaroqchi bosh kiyim o'zi ko'rdinglar yo chiqqandan yana nima foyda sizlarga ko'rsatib qoldi 2 martadan. Bu yerda Thompson oldik va bu yerda Ulchineli oruja oldik. Qaroqchi normalni vashche zo'r open case bo'ldi, lekin mana bu ultimate kiyimini vashche udachni vashche zo'r tushirdik, lekin mana shu ultimate kiyimini. Bu yerda bitta material oldik. Va bu yerda qaroqchi nish mana bu yerda sotiladigan narsalar bor mana. Vremi 6.5 ming BP ga sotib olamiz hammasini. Parashyut, marashyut i vsyo. Xo'sh, va bola mana bu M Uzbekistan klaniga hamda bor klaniga qo'shilsanglar bo'ladi. Qo'shilish uchun esa Sherzod akamizga druzya tashlaysizlar va mana shu adresga hamga kuruchka bepul popularnost tashlab qo'ysizlar ham xursand bo'lardim va ana endi o'zimizning profilimizda tabelka ochamiz. Ketik. Xo'sh, bola aka xonimizni profillarda vashcha zo'r open case bo'ldi, ko'rgan bo'lsangiz endi o'zimizni akkauntimizda M16A4ni ochishni boshlaymiz. Davayti bratanchik. Bu bunda ham omadli qor hozirgi yo'qishib tam tirs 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 berib tasha hamma narsani propustit. Aylanadi, aylanadi. Molota chiroyli ekan-a bola, molotasi lekin. Anaqasi, tam
bosh kiyim yaxshi yaxshi lekin ko'rsatmasin zo'r ketyapti. Bosamiz, bosamiz, Max Urbin qilamiz va ketik. Propustit. Aylanadi, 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 aylanadi. Aytgancha, material turibdi, material nimaga bermayapti desam, bilmayman nimaga bermayapti bo'ldi material. Aylanadi, aylanadi, lekin men mini kristal vashiko berar ekan. Bu serebro bor, prosto mini kristalni ham qo'shib qo'yishibdi. Xo'sh, lekin anaqa turdi, garant, garantga kiramiz. Давайте, давайте. Что за краска? Что за краска? Бабок, бу кейсны, нима, неудачник қилиб қўйганман. Нима деб ўйлайсизлар, болди? Хўп, пропустит, айланади, айланади, айланади. Вау, мана сизларга топилка. Карди оласи, биз топилканы олдик, где-то 3000 UC кетти, ровно 3000 UC, ровно 3000 UC, ва биз топилканы олдик. Мана шу жойда, болди, лайк, обуна, подписка, ҳаммасини босиб қўйган. Биз 10 тадан коммент ёзиб тешингиз. Vau, wow, prosta man xursaman. Soat qaraylar, soatlarni. Soat hali 5, ko'rasizlarmi? Soat 5 biz open case qo'yamiz. 5 dan 20 ta soat 5 da chiqqan bu open case'imizda birinchi bo'lib men aylantirib olmas sizlar uchun content bo'lish uchun uxlamasdan shuncha mehnat qilyapman. Bitta like, obuna va kommentariyada o'zingizlarning fikrlarini yozib, podershka qilib qo'ysanglar men juda ham xursand bo'lar edim va bunaqa open case'larni ko'proq chiqarishga harakat qilar edim. Xo'sh, biz nimalarni oldik? Boshlik kiyimni oldik. Buni oldik, buni oldik. Kimi qoldi? Ey, bizaga tam garant kech ochib ko'ramiz, prosta tam garant kech. Nima beradi, tam? Material. Ha, yaxshi. Mana bu minilarni 30 bitta bo'lib ketibdi. Bolla 30 bitta. Zo'r. 20 tacha berdi, lekin mana o'zimda где-то 10 ta bor edi. 20 ta mini material berdi. Mini anaqa kristal. Vau, vashe ko'p berar ekan, lekin zo'r. Serebronni o'rnida mana shunaqa narsalar qo'yishdi, men xursandman to'g'risi. PUBG o'ylayapti-da biz ham, to'g'rimi? To'g'ri. Va aytgancha, bolalar, eng arzon, eng ishonchli, eng sifatli UC o'sha Korean sizcha PUBG kanalda. Krila eng arzoni, eng ishonchlisi o'sha yerda. Silka opsiyonida bolalar, fake kanallarimizga aldanib qolmanglar. Silka opsiyonida opsion orqali kirib, bemalol sotib olishingiz mumkin. Xo'sh, kraska tam garantiyaga umuman ishonch yo'q ekan bunda. Endi olgan narsamizni ko'ramiz. Xo'sh, bu yerdan chiqamiz va bizaga bosh kiyim taksib etam. Короче, рюкзак, рюкзак, bosh kiyimlar, bularni hammasini case'dan ko'rdinglar. Biz asosan topilkani ko'rmoqchimiz, mana topilka. Mana ko'rinishi, tam yengicha ko'rinishda, lekin bor-ku buni ko'rinish bilasizlarmi, qaysi kiyim bilan zo'r ketadi? RP ni kiyimi bo'l. RP, mana, mana bu kiyim bilan da, bolli. Mana bola endi вообще zo'r podmos ketdi. Ko'rganingizdek, kiyim bilan podmos, ya'ni endi PUBG qanaqadir bilmayman, zamonimizga moslashtirib, chiroyli-chiroyli arojalar, chiroyli-chiroyli kiyimlar yaratibdi, gap yo'q. Va bu yerda mini kristallarimizni ko'raylik, mini kristal. Mana 44 ta bo'pti, 30 tasi atigi bitta dona bo'lar ekan. Вообще gap yo'q va bu yerda mini materialimiz ham bor, mini materialni ham bitta katta almashtiramiz va almashtirdik. Xo'sh, всё. Olgan narsalarimizni hammasini ko'rsatdi. Mana bu arojo esa bizga 5000 UCga, 3000 UCga chiqarib berdi. Va yana o'sha gap, bola eng arzon, eng ishonchli, eng sifatli UC silkasi opsionida. Kardinal sotuvchi PUBG o'sha Telegram kanalimizga kiringlar, podpiska bosinglar, men haqimda, PUBG haqida eng so'nggi yangiliklar o'sha Telegram kanalda chiqadi. Xo'sh, siz bilan ozbir chakardim bo'ldi. Omadli open kesimiz sizga yoqqan bo'lsa, men juda ham xursandman. Ko'rgan bo'lsangiz, 3000 UCga arojoni chiqardik. Bu menimcha juda ham omadli open kes. Mana shu joyda kanalimizga hali obuna va like bosmaganlar bo'lsa like, obunani bosib qo'yamiz va hozirgacha kanalimizga like bosib, obuna bosib bizga podpiska berayotgan har bir insonga kattakon rahmat. Hammangizni yaxshi ko'raman, hammangizni hurmat qilaman, hatto sizni ham. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr, siz bilan Kardinal bo'ldi. Sog' bo'linglar.